Assalomu alaykum Sportsus sayti va Prosta podcast muxlislari. Bizda yangi son, bu galgi mehmonimiz ayni damda futbol jurnalistikasida o'z uslubi bilan kirib kelgan va hozirda ijtimoiy tarmoqlarda tayyorlagan videolari trendda yurgan inson Farruh aka Ismoilov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz aka. Rahmat. Taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat. Xudo xohlasa mazmunli suhbat bo'ladi degan umiddamiz. Taklif uchun rahmat. Umid qilamiz. Birinchi chaqirganimizda hozir kelib aytdingiz, to'g'risi nima haqida bo'ladi deb. Borgan podkastlaringizni, o'zingiz tayyorlagan videolarni ko'raman. Hozir biz asosan siz haqingizda gaplashamiz. Ya'ni shu sohaga kirib kelganingiz va bundan avval federatsiyada ishlaganingiz va Metallurg bilan bog'liq vaziyatlar haqida gaplashamiz. Yana imkon bo'lsa, masalan, Chempionlar Ligasi yo bo'lmasa o'sha o'z Ispaniya futbol haqida video tayyorlaysiz, La Ligaga ham biroz to'xtalib o'tamiz. Bo'ldi. Mayli. Dastlab shu futbolga kirib kelishingiz haqida, ya'ni futbol sohasiga. Umuman futbolga kirib kelishim juda ham qiziq bo'lgan. Ko'pchilik hayron qoladi, chunki Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida xalqaro munosabatlar fakulteti talabasi. Endi men futbolda bir o'zim emasman, bu haqida yana aytib o'taman sizga. Do'stlarimiz, kursdoshlarimiz ham bor. O'zi universitetni bitirib, maqsad Ispaniyada o'qish bo'lgan. Rossiyaga borganman, O'zbekistonda o'sha Ispaniyaning konsulligi yo bo'lmasam bir elchixonasi yo'q, shu sababli vizani u yerda berardi. Borganmiz, 2 oy kutganman, vizam chiqmagan. O'sha paytda Barselonada bir noxush holatlar bo'lgan. Shu sababli viza chiqmadi, O'zbekistonga qaytib keldim. Adashmasam, o'sha noyabr oylari. Umuman boshqa bir sohada ishlab yurdim, lekin zimdan futbolni kuzatardim, ispan futbolini, ayniqsa Yevropa futbolini. Va bir kun internet o'qiyapman, Carles Puyol O'zbekistonga rasmiy tashrif bilan FIFA elchisi sifatida tashrif buyuryapti. Kutib olishdi ertasi kuni. O'sha paytlarda O'zbekiston kibir sport futbol assotsiatsiyasi prezidenti Azzaka Pattaxov degan inson bor, bilmadim. Bilasizmi yo'qmi, bir paytlar UZ Arena degan loyiha bo'lardi. UZ Arena bilaman. O'sha UZ Arena loyihasini boshlagan, o'shalar menga telefon qildi. Farruh, yordaming kerak, nima desam, срочно Карлес Пуйолга tarjimon kerak o'zbek tiliga. Yo, bo'ldi, boramiz. Ishimni tashab bordim. O'sha juda ham chiroyli o'tkazdik. O'sha paytda bilsangiz, O'zbekiston futbol federatsiyasi, o'sha paytlar nomi hozir assotsiatsiya bo'lgan. Umid aka Ahmadjonov prezident edilar o'sha paytda va o'zining o'sha jamoasini olib kelgan. Карлес Пуйол bilan o'sha hamma rasmiy marosimlarni o'tkazib bo'lganimizdan keyin meni chaqirishdi, aytishdi, ispan tilini bilarkansan, biz hozir maqsad qo'ydik, La Liga bilan ishlash niyatimiz bor. Shunga nima deysan, qanday qaraysan? Aytdim, endi o'ylab o'tirishga vaqt yo'q, yoki ha yoki yo'q deb javob berish kerak. Albatta xohlayman dedim, bo'ldi, ertaga kelasan, ishni boshlaysan dedi. Federatsiyaga keldim. U paytda o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi va O'zbekiston professional futbol ligasi o'sha bitta joyda edi, o'shaning uchun ajratilmasdi bu federatsiya yoki bu PFL. O'sha O'zbekiston futbol federatsiyasining xalqaro bo'limida ishlaganmiz, La Liga bilan ishlaganmiz. Birinchi maqsadimiz La Liga bilan o'sha O'zbekistonda umuman Markaziy Osiyo tarixida o'sha tarixiy memorandum imzolaganmiz o'zaro hamkorlik haqida. Bu hamkorlikka bir necha loyihalar kirgan, Madridga borganmiz o'sha paytlari. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi yuridik departamenti boshlig'i Zokir aka Xoliqov bilan birgalikda mana shu ishni amalga oshirganmiz. Bu narsalar 2017 yili bo'lib o'tdi. 2017-2018 yilning boshi, 17 yilning oxiri, 18 yilning boshi. O'sha paytlarda o'sha Zokir akada yaxshi bir tanishlar bo'lardi. Ular biz bergan loyihani o'rganib chiqishdi va mayli, o'zbek futboli bizga qiziq, ishlaymiz deb aytishdi. Biz juda ham xursand bo'lganmiz. Keyin Ispaniyaga borilgan o'sha memorandum davomida biz bir nechta loyihalarni amalga oshirdik. Xalqaro futbol sammitida ishtirok etdik Madridda, o'sha La Liga tomonidan qilinadigan va albatta Eibar U15 jamoasi kelgan O'zbekistonga. Bizning U15 jamoamiz u paytda Azamat Abduraimov qo'l ostidagi jamoa edi, 5-0 yutqizgandi. Endi ular 15 yoshli ispanlar 15 yoshli o'zbeklardan juda ham katta farq qiladi. Ispanlar bilasiz, juda ham kech, o'sha 18 yoshdan keyin o'sha muskul yig'ish qo'shishni boshlaydi. Bizda u paytda 15 yoshli bolalarimiz endi hammasi
O'zbekistonning har xil regionlardan, har xil viloyatlardan juda baquvvat bolalar edi. Ispanlar maydonga chiqishdan oldin uje qo'rqishgandi. Endi 5-0. Xo'p, shundan keyin yana har xil master-klasslar o'tkazildi. O'zbekiston professional futbol ligasi upayta o'sha marketing bo'limi, O'zbekiston professional klublari marketing bo'lim boshliqlari bilan Madridga borganmiz. U yerda futbolga qanday qilib o'sha sarmoyalarni kiritish, qanday qilib o'sha homiylar bilan ishlash va hokazo shu haqida ishlaganmiz. Xullas, keyin 2017-2019 yildan davomida bir necha loyihalar amalga oshirilgandan keyin men O'zbekiston professional futbol ligasidan ketdim. Bunga bir qancha sabablar bor edi. O'sha Ispaniya bilan biz yakunlab bo'ldik, o'sha proyekt deyiladi, o'sha proyektimizni yakunladik va bilasiz, har bir ishni boshlaganingizda o'sha oxiriga yetgandan keyin yana nimandir boshlash kerak. Shundan keyin hozir biz El Golazo loyihasini boshladik. Bu loyiha davomida hozir Metallurg futbol klubi, Real Madrid Foundation va o'sha biz El Golazo Bekobodda akademiya tashkil qildik. Biz o'sha Metallurg futbol klubi qoshidagi akademiyani yurg'izishga, u yerdagi o'sha natijalarga va u yerda ishlayotgan ispanlarning ishiga javobgar tomonmiz desak bo'ladi. Hozir Metallurg haqida yana gaplashamiz. UFA o'sha professional futbol ligadan ketdim deyapsiz. Nimaga u proyektlar shunda 3 yillik bo'lganmi? Nimaga uzoq yillik proyektlar bo'lmagan? Misol, bizda bilamiz-ku, o'zi futbolimizda ham qaysidir klub rivojlanishni boshlasa, 3 yil, 4 yil undan keyin yana pasayish boshlanadi, shunaqa. Nimaga uzoq yillik proyekt qilinmagan? Bu o'zi memorandum 2 yilga tuzilgan va uzaytirish xuddi futbolchilarni kontraktida bo'lgani kabi shartnomalarda 2+3 shunaqa formulaga asosan tuzilgandi. Lekin bu yerda muammo O'zbekiston tarafdan bo'lmagan. O'zbekiston professional ligasi har doim ishlashga ochiqmiz degan o'sha Omon G'afurov davrida ham undan keyin kelganlar, например, aytaylik, Diyor aka hozirda ham ishlayapti, ular ham ishlashga ochiq bo'lgan, lekin La Liga esingizda bo'lsa, o'sha 2018-yillardan boshlab o'sha Olimpiya o'yinlariga harakat boshlangan va La Liga bizga o'sha 2 yil davomida bergan yordamini endi pulli nima deydi, o'sha xizmatlarini taklif qila boshlagan. U pulli xizmat deganda u yerda 6 ta sonli kontraktlar haqida gap ketmoqda. Albatta, O'zbekiston professional ligasi o'zini o'zi hozir bilasiz, o'zini o'zi boqadigan O'zbekistondagi kam sonli sport tashkilotlaridan biri. Hattoki mana shu O'zbekiston professional futbol ligasi yo'q bo'lsa, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga ham u raqamlar og'irlik qilardi. O'sha paytda biz kelishdik orada va albatta bunga yana bir sabab bor, o'sha Kais Rahmani degan bir do'stimiz bo'lardi. Aynan u o'sha Dubaydagi La Liganing ofisi orqali O'zbekiston bilan muhokama qilardi, O'zbekiston bilan birgalikda, biz bilan birgalikda loyihalarni amalga oshirardi. U ham boshqa ishga o'tib ketdi. Shu sababli bizda o'rtada mana shu aloqa uzildi. Boya aytib o'tganimdek, iqtisodiy sabablarga ko'ra, chunki La Liga endi to'g'risini aytaman, bizga aytishgan o'sha paytdagi Olimpiya terma jamoalaring xohlasa 3 oylik Madridda Las Rosas degan bir baza bor, u Ispaniya futbol federatsiyasi milliy terma jamoasining bazasi, o'sha yerda juda katta summa evaziga 3 oy davomida Olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik ko'radi. Endi biz chiqa olmadik o'sha paytda. Bizga qiziq hammasi edi. Endi u yerdagi o'ynaydigan jamoalar Valensiya yoshlari, Real Madrid, Barcelona, Atletico yo'q, chunki bilasiz, ular alohida o'zining siyosati bor. Mana shu o'sha paytdagi La Ligada o'ynayotgan bir 15 ta jamoaning yoshlari bilan o'yinlar o'ynaladi, xullas xalqaro boshqa bir o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etadi, lekin mana shuncha bo'ladi deb aytgandi. Biz buni albatta taklif qilganmiz. Ular aytishgan, hozir iloji yo'q, chunki bilmadim. Endi u paytda bizga yuborgan prezentatsiyada Fransiya yoshlari bor edi. Endi bilasiz, ularda har doim pul bo'lgan, har doim homiylar kuchli. O'sha Yevropa, adashmasam, Serbiya bor edi, Xorvatiya bor edi, lekin O'zbekiston endi bilasiz, mana endi futbol o'syapti. U paytlar agar hozirgi bizning futbolimizda bo'lgan o'zgarishlardan keyin, yutuqlardan keyin bunday taklif berilsa, albatta u summa boshqacha bo'lardi. Balkim qaysidir ma'noda ular bizni tekinga ham taklif qilishardi. Xullas, maqsad shu bo'lgan. Yana o'sha memorandumga asosan bizdagi professional futbol klublarini asta-sekinlik bilan, bilasiz, hozir La Ligada iqtisodiy
talablar juda ham kuchli klublarga bo'lgan. O'shaning uchun Barselonada muammolar bor, boshqa klublarda. Ular ham mana shu o'zining o'sha paytlari Xavier Tebas tomonidan taklif qilingan nima deydi, mana shu yangicha bir ko'rinishni bizga ham nima deysizlar degan ma'noda bir ko'rsatmoqchi edi. Endi bilasiz, bizdagi u paytda biz tayyormas edik. Biz tayyormas edik, menimcha hozir ham tayyormasmiz, chunki bizda baribir klublar, xohlaymizmi yo'qmi, davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi, juda ham kam o'sha o'zini o'zi nima deydi, homiylik qiladigan klublar bor va asta-sekinlik bilan menimcha o'sha darajaga chiqamiz. Lekin eng esda qolarli narsa, menimcha hozir ham u insonlar ishlayapti O'zbekiston professional futbol ligasi qoshidagi, hattoki o'sha O'zbekiston professional USPFL marketing boshlig'i Abbos aka va boshqa marketologlar, o'sha menimcha O'zbekistondagi birinchi tarixiy voqea bo'lgan 2019 yil may oyida Madridga borganmiz va Ramon Calderon Florentino Peresdan oldingi Real Madrid prezidenti o'zi bizga o'sha master-klass o'tib bergan, qanday qilib futbol klublarini boyitish mumkin, qanday qilib homiylar uchun o'sha bir chiroyli proyekt taklif qilish mumkin va hokazo, muxlislarni stadionga qaytarish. Endi bilasiz, Ispaniyada va O'zbekistondagi sharoitlar baribir farq qiladi. Ispaniyada futbol bu yoshlikdan futbol. Ispan yosh bolalarini agar Ispaniyaga borsangiz, ko'rsangiz, har doim 2-3 4 yoshli bolalar top bilan yurishadi va birinchi eng qimmat, eng qadrli sovg'a ham ular uchun top. Shu sababli ularda futbol, menimcha endi asosiy sabab deya olmayman, eng muhim o'sha yoshlikdan boshlanadigan bir katta qadam futbol. O'sha master class vaqtida o'zingiz ham aytib o'tdingiz, hozir o'sha muxlislarni stadionga qaytarish yildan yilga Superligada muxlislar stadionga kelishi kamayib ketyapti. Misol, o'tgan yili bilan solishtirganda ham hozir ancha farq bor. To'g'ri. Nima qilish kerak muxlislarni qaytarish uchun, misol, o'sha klublarga marketing tomonlama tavsiya bera olasizmi? Xuddi shu savolni Paxtakorni hozirgi o'sha marketing bo'lim boshlig'i o'sha paytda, agar hozir lavozimi o'zgarmagan bo'lsa, Avaz aka Mutalov savol bergandi o'sha Calderonga Paxtakor vakili sifatida. U aytgandi, 2009-yil men Krishtianu Ronalduni transferni hal qilib bo'lganimda saylovlarda afsuski yutqazdim, Florentino Peres keldi va u tayyor o'sha mendan men tayyorlab ketgan loyihani o'ziga qabul qilib oldi deb aytgandi. O'shanda endi javob, asosiy javob bu, birinchidan o'sha katta nomli top futbolchilar, jamoangizda unday futbolchilar bo'lmasa uzr, o'sha paytlari adashmasam bizda kirish chiptalari ham stadionlarga tekin edi, hozir ham adashmasam shunday. Hozir tekin. Hozir ham. Agar qaysidir viloyat jamoasi kelib qolmasa Toshkentga. Endi qarang, bizda stadioningiz 100% to'lishiga milliy terma jamoa o'yinlari sababchi bo'ladi. Chunki milliy terma jamoaga bo'lgan o'sha muxlislarning muhabbati, muxlislarning bo'lgan ishonchi boshqacha. Klub futbolida bizda baribir hamma o'zining klublarini, o'zining mintaqasidagilarni ko'radi, harakat qilishadi, qo'llab-quvvatlashadi, lekin milliy terma jamoada afsuski klub futboliga qaytarish uchun bir qancha o'sha takliflar berilgan, rekomendatsiyalar berilgan. Bu uchun har bir klub birinchidan iqtisodiy juda ham kuchli bo'lish kerak, fanatlar bilan ishlash. Esingizda bo'lsa, bizda har xil o'sha marketing aksiyalari qilindi, o'sha telefonlar yutib olish mumkin, velosiped, mashinalar. Baribir bu hammasi vaqtinchaligini ko'rsatib berdi. Zo'r transferlar bo'lmasa, jamoangiz misol uchun Saudiyani oladigan bo'lsak, Al Hilol, Al Nasr, yo'qmasam Al Ittihod, nima sabab evaziga shuncha muxlislar stadionga qaytdi? Albatta, yulduzlar evaziga. Endi ularda avvaldan ham ularda futbolga qarashi bizniki bilan farq qiladi-da. Farq qiladi, lekin ularda iqtisodiy jihatdan ham ancha xohlaysizmi yo'qmi, futbol bu pul. Kimda iqtisodiy o'sha kuch bo'lsa, bu o'sha maydonda ham ko'rinadi. Hozir buni Yevropada ham ko'rsangiz bo'ladi, o'sha Cityda, aytaylik Real Madridda, boshqa iqtisodiy jihatdan qiynalgan jamoalarda baribir o'sha chempionatdagi taqvimda va chempionatdagi egallab turgan o'rini ham bu narsa baribir ko'rinadi. O'sha marketing tomonlama savol, misol klublarimizni matbuot xizmatlari, ya'ni klublarimizni o'sha yoritishi. Misol, o'zingiz ham La Ligani kuzatasiz asosan va boshqa xorij chempionatlarini ham kuzatasiz va bizni ham menimcha kuzatsangiz kerak Superligani. To'g'ri. Nimalar qo'shish kerak? Endi qarang, hali yana bir kichik nima deydi,
hali hech kimga aytilmagan bir suhbatni aytib o'tib ketaman. Ispaniyada o'sha La Liga orqali orttirilgan tanishlar aloqaga chiqardi. O'zbekistondan futbolchi kerak. Misol. Mana shu pozitsiyada biladi, narx arzon. Hattoki hozir bizni milliy terma jamoamizda o'ynayotgan futbolchilarga ham qiziqish bo'lgan, lekin ularning klublari so'ragan o'sha tovon pulini ular eshitib, yo'q, uzr, bu pulga biz Argentinadan yo bo'lmasa Braziliyadan 3 ta futbolchi olib kelamiz deyishgan. Agar sir bo'lmasa kim o'sha? Aytmasak ham mayli endi. Yo, endi aytib qo'ydingiz. Ismi qoldi xolos. Jaloliddin Masharipov bo'yicha aloqaga chiqishgan. Ispaniya. Ispaniya klubi. Qaysi klub? Endi so'rashgan mendan. Taniysanmi? Taniyman albatta. Jaloliddin Masharipov, Azim Ahmedov, Odil Hamrobekov va Shahzod Shaymanov degan futbolchilar bilan PFL orqali Coca-Cola o'sha paytda Superliga homiysi edi. Video qilinganda adashmasam. Turkiyaga borganmiz, 2-3 kun o'sha yerda yashab, o'sha payt futbolchilarni ko'rganmiz. Bizni o'sha paytdagi futbolchilarimiz, endi hozir baribir ancha yil o'tdi oradan, o'sha paytdagi formadagi aytaylik Basharipov Ispaniyada bemalol o'ynardi. Bemalol Sevilla va boshqa klublarda aytaylik Rayo yo bo'lmasa Valencia, xuddi shunday klublarda o'ynardi. Ular chiqishgan, chunki u paytda esingizda bo'lsa, Odil Hamrobekov top, hozir ham top, Masharipov ham hozir ham top, lekin u paytdagi ularning darajasi, u paytdagi ko'rsatgan o'yinlari baribir o'zim prime davrida edi. Prime davri, to'g'ri aytdingiz. Prime davrida edi, chiqishgan, so'rashgan. Keladimi? Albatta, yigitlarda istak bor, xohish bor, lekin o'sha taklif va talab va taklif qilinayotgan o'sha summa to'g'ri kelmagan. Endi bizning ishimiz shunchaki shunaqa deyishdi, nima deysiz? Agentlikka harakat bo'lmagan hech qachon, qiziqish bo'lmagan, shunchaki iltimos qilishgan tanishlar bo'ldi, so'rab beraman, javob aytilgan. Shunday. Men o'shanda o'ylayman, hozir bergan savolingizga o'sha matbuot ishlayotganim ko'proq o'sha futbolchilarni yoritish, o'sha video highlightlarni tayyorlash to'g'ri, ular videoga ishonmasligi mumkin, lekin hech bo'lmasa o'sha bo'layotgan o'yinlardan o'zi 19 chempionatida o'zi umuman sportsuz translyatsiya qilishni boshlagan juda ham yaxshi bo'ldi. Juda ham ko'p o'yinlarni ko'rishga, chunki bilasiz, bunga hali kelamiz yana. O'sha chet eldagilar ham sizning saytingiz YouTube orqali to'g'risini aytaman, ko'rishadi. To'g'ri, chunki yoshlarga har doim qiziq. O'sha matbuot haqida savolga keladigan bo'lsak, albatta, hozir ancha o'sish bor. Chunki har bir futbol klubining Telegram kanalini ancha pastga tushirsangiz, 2018, 19, 17, 16 umuman boshqacha, o'sha hozir stil hammada o'zining ranglari, o'zining o'sha nima deydi, o'zini ko'rsatib beradigan o'sha bir darajaga yetib keldi deb o'ylayman, lekin albatta ishlashda davom etamiz. Hamma davom etadi va menimcha yana 5 yildan keyin xuddi hozirgi postlarni ko'rsangiz, ancha o'zgarish bo'lgan bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, endi hozir Metallurg haqida gaplashamiz. O'sha professional futbol ligadan ketgandan keyin Metallurgga bordingiz, u yerda o'sha o'zingizlarning komanda bilan, ya'ni Golasso bilan. U yerda akademiya ochildi hozir va menimcha mevasini berishni boshladi. O'tgayli Metallurg U19 jamoasi chempionatda birinchi o'rinni egalladi. To'g'ri, kichik bir qo'shimcha qilmoqchi edim. O'zbekiston professional futbol ligasidan ketganimdan keyin, to'g'ri, El Golasso loyihasini boshlaganmiz, lekin 2.5 yoki 3 oy davomida O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasida ish olib borganmiz, chunki juda ham bir yaqin tanishlarimiz iltimos qilgan. O'sha paytda Tokioda bo'ladigan Olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik ketayotgandi. Pandemiya davridan oldin, undan keyin ko'p narsa o'zgarib ketdi. Bir Tokioga ham borib keldik delegatsiya sifatida, ishlarni o'rganib va El Golasso loyihasini boshlaganimizda mana shu O'zbekistonda professional akademiya qurish niyati bizda oddiygina o'sha shunchaki nima deydi, ideya bo'lgan. Biz bilmaganmiz qanchalik qiyinchiliklarga to'g'ri kelish. Bu yerda hozir o'sha 3 kishi haqida gap ketmoqda. Bu men, Zokir aka va Jahongir aka degan o'sha 3 kishi Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universiteti sobiq talabalari, bitiruvchilari mana shu loyihani yo'lga qo'yishgan va Metallurg futbol klubiga mana shu taklifimizni berganimizda, bilasiz, Metallurg futbol klubining asosiy homiysi bu O'zbekiston metallurgiya kombinati, ularga yoqqan va hozirda mana O'zbekiston professional futbol ligasida ishtirok etayotgan klublar ichida o'sha Osiyo futbol konfederatsiyasi tomonidan ikkita o'sha yulduz taqdim etilgan 3-akademiya O'zbekistonda, o'sha birinchisi Nasaf,
bunyodkor hozirda metallurg bo'ldi va kamera o'chganda ham boya siz bilan gaplashdik, o'sha 19 jamoamiz chempionlikka qo'lga kiritdi. Adashmasam 90% futbolchilar o'sha hammasi o'sha akademiyamizga 2021 yilda qabul qilingan va o'tgan yilda chempionlikni qabul qilish chempionlikka erishdi. Umuman shu akademiya haqida ham ozgina gaplashaylik. U yerda sharoitlari qanaqa, u yerga qabul qilinishda qanaqa bosqichlari bor? Akademiya sharoitlariga keladigan bo'lsak, sizni va sizning jamoangizni taklif qilamiz. O'sha rasmiy reportaj qilsangiz bo'ladi, o'zingiz ko'rib. Hammasini u yerda akademiyada o'sha yashash yotoqxonasi bor. Akademiyadagi futbolchilar tashqariga chiqmaydi, ichida maktab bor. O'sha 262 ta hozirgi kunda o'qiyotgan futbolchilar uchun hammasi ichida va albatta o'sha 5 mahal ovqatlanish, endi bu yog'i sport infrastrukturasi. O'sha 6 ta maydon, 3 ta sun'iy, 3 ta tabiiy. Ertalab ular o'qishadi, ertalab 8 dan o'qish, soat 1 gacha o'qishadi va soat 2 dan soat 5:30 gacha maydonda mashg'ulotlarni olib borishadi. Mashg'ulotlar haftada 5 kun. Dushanbadan jumagacha, shanba yakshanba kunlari o'yin, hozir o'sha chorshanba kuni UFA birinchiligi bor, hozir aprel oyidan boshlandi chempionatlar. Asosan shu, Ispaniyadan 4 ta mutaxassis tashrif buyurgan, o'sha asosiy koordinator Real Madrid Foundation tomonidan, ya'ni o'zlari tanlab, o'zlari yuboradi va 3 ta uning yordamchisi, o'sha fitness bo'yicha trener, bizda B gruppalar ham bor, ya'ni byudjetga qabul qilinganlar va kontrakt to'lov asosida o'qiydiganlar. Va kontrakt to'lov asosida o'qiydiganlar bilan ishlovchi mutaxassis ham mana fevral oyidan o'z ishini boshladi. Kontrakt to'lov qancha hozir o'sha akademiyada? 2021 yilda 3 millionda belgilangan. Boya aytib o'tganimdek, ichiga o'sha ovqatlanish hammasi kiradi. Ovqatlanish, kiyim, o'sha ekipirovka boshlanib yo'q. O'sha biz qishloqdan ham bir kelganimda, Toshkentga qaytayotganimda bitta qishloqdoshimiz bilan keluvdik. Bolasini bergan ekanda, shuni ko'rgani kelyapti. Shunaqa. Shu pulli deganda o'shunda. Endi ko'pchilik o'ylaydi, kontrakt, ya'ni to'lov asosida o'qiydigan bo'lsak, nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi? Bizda har doim, har 3 oylikda, har chorakda, maktab choragida futbolchilar A dan B ga, B dan A ga o'tkaziladi. Ya'ni byudjet, ya'ni nima deydi, o'sha grant asosida qabul qilinganlar, agar sport talablariga javob bermasa ispanlarni, ularni B ga o'tkazishadi. B dagi futbolchilar to'pa to'g'ri. B dagi futbolchilar o'sishga erishsa, bizda juda ham ko'p o'sha birinchi to'lov asosida qabul qilingan futbolchilar hozirda grant asosida o'qishmoqda. Shu kechda bo'lsa, ya'ni 1-2 yildan keyin уже bu akademiya futbolchilari boshqa jamoalarga transfer qilinish boshlanadi. Metallurg bulardan pul ishlashni boshlaydi. Avvalambor juda ham ko'pchilik so'ragan, bu Real Madrid brendi nimaga kerak bizga? O'zi bu akademiyadan maqsad nima deb? Birinchi o'rinda futbolchi o'zi bizdagi hozirgi futbolchilarimiz professional bo'lmasa-da sog'lom avlod bo'yib yetishish asosiy maqsadimiz shu va o'sha maktabda bizda ingliz, ispan tillari o'qitiladi. Hech bo'lmasa o'sha mana shu narsalardan foydalanish. Agar futbolchi bo'lib yetishadigan bo'lsa, asosiy maqsadimiz shu Metallurg futbol klubi uchun yaxshi o'sha konveyer yaratish, ya'ni futbolchilarni ular chet ellik futbolchilarga pul sarflamasligi uchun, ya'ni o'sha bilasiz, Yevropada bu status o'zining akademiyasidagi futbolchilar bilan o'ynash va albatta O'zbekiston yoshlar va milliy terma jamoasiga yaxshi kadrlarni yetkazib berish va uchinchi asosiy maqsadlarimizdan biri bu transfer. Hozir ko'ryapmiz, mana Superligada ham baba akademiyaga e'tibor bergan jamoalar xor bo'lmayapti-da. Misol Nasafni olaylik, yo bo'lmasa hozir Bunyodkor ham legionerlar olib keldi, lekin mana yaqinda 2-chi turdan keyin murabbiy iste'foga chiqqandan keyin 3-chi turda o'zini akademiya bolalarini tushiryapti-da, chempionlik uchun kurashayotgan Navbahordan ochko tortib olyapti. Baribir akademiyaga e'tibor bergan to'g'ri. Misol hozir sizlarni o'sha yo'lga qo'ygan sizlar qilayotgan ish to'g'ri. Misol akademiya ochganinglar va u yerdan yetishib chiqayotgan futbolchilar umuman olganda hozirdan o'sha qiziqishlar bormi bu futbolchilarga kelib kuzatib va ularni Ispaniya chempionatlariga yo'l olish xaritasi qanaqa bo'ladi? Endi qarang, 19 chempion bo'lgandan keyin futbolchilarimiz mendagi bor ma'lumotlarga ko'ra, ularga jismoniy tarbiya universitetiga grant asosida o'qishga taklif berilganini eshitdim. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bilmadim. Obunachilar yozib qolishi mumkin, qo'yishlari mumkin albatta bu haqida. Endi qarang, Ispaniyaga ketish uchun har doim futbolchida ikkita yo'l bor.
birinchisi to'lov asosida ketasiz. O'sha oyiga 2000, 2.5, 3000 yevro to'laysiz, u yerda ko'rikdan o'tasiz. Balki bu ko'rik 1 oy davom etar, balki 5 oy, balki qolarsiz, balki qolmasiz. Ikkinchisi O'zbekiston chempionatida yorib chiqib, hozir bizda juda ham ko'p o'sha talantli futbolchilar Rossiyada o'ynashmoqda, yoshlarni aytayapman, kattalar haqida emas, Rossiyada o'ynashmoqda va boshqa chempionatlarda o'ynashmoqda. Endi Ispaniya darajasiga borish uchun bitta ispaniyalik tanishim juda ham bir to'g'ri gapni menimcha aytgandi. Bitta futbolchini so'raganda, o'sha mana shu futbolchi qanaqa nima qilsak bo'ladi, kelsak bo'ladimi, ko'rsak bo'ladimi? Videolarni ko'rgandan keyin menga aytdiki, bilasizmi, O'zbekistonda negadir futbolchilar oyoqda turib o'ynashni yoqtirmas ekan. Ya'ni o'sha podkat deyiladi-yu futbol tilida. Faqat podkat berar ekan. Ispaniyada oyoqda turadigan futbolchilar kerak deb aytgan. Endi ikkinchi masala, Ispaniyaga hozir bizda juda ham ko'p yoshlarimiz bor, o'sha pul to'lab o'ynashyapti, o'zlari sekin o'sha 4-5 divizion jamoalarda o'ynashyapti. Eng katta muammo, bu zo'r futbolchi bo'lsangiz ham til bilmasangiz qiyin. Chunki siz ispan tilini bilmasangiz, u yerdagilar sizning tilingizni bilmaydi va siz uchun butun boshli mashg'ulot jarayonini to'xtatib, sizni yoningizga alohida kelib tushuntirmaydi. Nima qilish kerak, qanday qilish kerak. O'shaning uchun futbolchilarimiz birinchi o'rinda til masalasini hal qilish kerak, ingliz yoki ispan tili. Agar Ispaniyaga boriladigan bo'lsa, chunki ispanlar juda ham konservativ xalq, faqat ispan tilini biladi. Xuddi amerikaliklarga o'xshab, boshqa tilni bilmaydi, o'zining tilida gapiradi faqat. Iloji boricha agar kimdir Ispaniyaga bormoqchi bo'lsa, o'sha ozgina bo'lsa-da tilni o'rganib olish kerak. Hozirda yana xabarlar chiqishni boshladi. Shu U17 terma jamoamizni sardori Laz Mirzayev Ispaniyani Leganes jamoasiga o'tishi mumkinligi haqida. Bu transfer haqida qanaqadir ma'lumotlar yo'qmi? So'nggi ma'lumotlar, chunki Ispaniya futbolini bizdan ko'ra yaxshiroq kuzatasiz-da, chunki ham tushunib kuzatasiz. Bu haqida video qilishimdan oldin o'zim tanishlarimga aloqaga chiqdim, O'zbekistondagi tanishlarimga. Bu xabarni tasdiqlashdi, rostdan ham bu ko'rikda, lekin bu degani u Ispaniyaga o'tdi, Leganesda boshlaydi degani emas. Avvalambor juda ham xursand qilgan xabar bu, chunki O'zbekistonda to'g'ridan-to'g'ri o'zlari taklif qilib, chunki bilasiz, agar O'zbekistondan qaysidir futbolchi klub tomonidan rasmiy taklif qilinsa, borib kelish chiptalari, yashash, ovqatlanish, vizalar hammasi ko'tariladi. Va u o'zini ko'rsatsa va o'sha tibbiy ko'rikdan yaxshi o'tadigan bo'lsa, Lazbek Mirzayev oktyabr oyida 18 yoshga to'ladi. Bilasiz, FIFA reglamentiga ko'ra 18 yoshgacha mumkin emas. O'sha hammasini bir paytlar Barcelona, Atletico Madrid esingizda bo'lsa, bir transfer bank qo'yilgan. Ular Yaponiyadan yosh bolalarni olib kelib o'ynatgani uchun shu sababli FIFA 18 yoshdan qo'ygan. Agar hammasi muvaffaqiyatli tugaydigan bo'lsa, endi menga aytishcha va xalqaro o'sha amaliyotdan kelib chiqib aytilgan bo'lsa, oktyabr oyida 18 yoshga to'lgandan keyin u ketish kerak va katta ehtimol bilan B jamoada boshlaydi deb o'ylayman, chunki hozir Leganes birinchi o'rinda ketyapti, o'sha segundada chiqadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan o'sha B jamoasidan sekin-sekinlik bilan asosiy jamoaga chaqirilsa kerak deb o'ylayman. Laz Mirzayev bilan ham prosta podkastda gaplashgandik. O'sha paytda aytgan, adashmasam, Leganes deganmidi ekan o'sha vaqtda ham, yo'q, Rayomidi ekan. Menimcha Leganes degandi, faqat til o'rganishni boshlashim kerak deb aytgandi. Menimcha o'rganishni boshlagan, bu yog'i tezlashib ketdi sababi. To'g'ri. Endi bu faoliyatingizga o'tamiz. Ya'ni hozirgi kunda bloger desak bo'ladi, to'g'rimi? Bloger sifatida faoliyat yurityapsiz. Endi to'g'ri, bloger deyish qanchalik to'g'ri, chunki videolarni o'sha endi buni ko'proq obunachilar menimcha baho berishi kerak, bloger yoki bloger emas. Endi o'sha Bamos Farox loyihasi o'zi bu sizni hozir beradigan savolingizga oldindan javob beribman. Ancha oldin bor edi, bir boshlagandim ham boshqa nom ostida va to'xtatgandim. Golasomida o'shunda? Golaso edi. Undan ham oldin La Liga Insight edi, keyin nomini Golasoga o'zgartirdik, keyin pauza yuzaga keldi, keyin Bamos boshlandi, yana pauza o'sha pandemiya davri, chunki bizda mana shu akademiyani loyihasini boshlash jarayonida 100% o'sha nima deydi, loyihaga e'tibor berish kerak edi va Bamos to'xtadi va 2023 yilning aytgancha yaqinda 1 yil bo'ldi, esimdan chiqdi o'zim. Fevral oyida boshlagandi o'sha videolarni ko'rib o'sha paytlarda chiqarish. Nima uchun endi Vamos Farux deb qo'ygansiz? Endi shu savolga rahmat.
o'zi bu haqida juda ham ko'pchilik so'ragan. Nima degani vamos? Hamma so'raydi. Nimaga vamos emas, yozilishi vamos. Hammasiga javob beraman. Birinchidan, bu Real Madrid yoki Barselonaga aloqador so'z emas. Bu xuddi o'zbek tilidagi olg'a yoki sodda qilib rus tilida aytadigan bo'lsak, davay degani va ispan tilida eng ko'p futbolda ham, oddiy hayotda ham ishlatiladigan so'z vamos. Ko'chaga chiqsangiz ham vamos, ovqat yemoqchi bo'lsangiz ham, futbol o'ynamoqchi bo'lsangiz ham. Shu sababli ispan futboli ko'proq bo'lgani uchun ispan futboliga, ispan o'sha madaniyatiga oid so'z tanlaganman. Vamos va Farux o'zimniki qo'shib, chunki Ispaniyada vamos loyihasi bor, ular bilan ertaga muammo bo'lmasligi uchun o'zim ismim qo'yib, shunchaki o'sha shaxsiy blog degan ma'noda. Dastlab o'sha tayyorlagan videolaringiz hozir esizdami? Birinchi boshda qanaqa qabul qildi auditoriya buni? Xo'p, birinchi o'sha Golaso paytida bilasizmi, ba'zida odam izlanmaydigan bo'lsa, o'zini-o'zi qiynab qo'yar ekan. Hozir o'sha paytlarni eslasam, oddiy telefon bo'lardi, adashmasam Redmi. O'sha telefonni ana shunday ushlab ovoz berilgan bo'lmasam, o'sha texnikali magazinlarga borib mikrofonlarni olish uchun imkoniyat bo'lgan, negadir xayoliga kelmagan. Telefon orqali keyinchalik mikrofonlar, boshqa chiroyli qilib o'sha sharoitlar bilan hozir ketyapti. Odamlar juda ham yaxshi qabul qilishgan. Chunki bilasiz, biz ekranda ko'rgan futbol boshqa va o'yin paytida ko'rilmaydigan kameralarga tushmagan holatlar juda ham boshqa, ayniqsa futbolchilarning dialogi. Nima uchun aytaylik, Cristiano Ronaldo qaysidir futbolchi bilan urushib ketdi, nima uchun Pike Santiago Bernabeu'dagi muxlislar bilan bunday gaplashdi. Xullas, hammasi bir-biriga qo'shilib va ispan futbolining yana bir yutug'i, mendan juda ham ko'pchilik so'raydi, nima uchun APLda yo'q? APLda bunday videolarning o'zi yo'q. Men o'sha Ispaniyadagi chiqadigan videolarni olaman, o'zbek tiliga tarjima qilaman va yuklayman. APLda afsuski bunday narsa yo'q, lekin o'sha ba'zi bir quloqqa eshitiladigan gaplarni tarjima qilsa bo'ladi albatta. APLda, ya'ni misol qaysidir o'yinda Gvardiola bilan Holland ketayotgan kamera keladi-yu, surib qo'ygandi-yu Gvardiola. O'sha paytda u videoni ham chiqargandik, o'sha nima uchun pas bermaganim menimcha gapirgandi. Bunga qattiq qarashadi. Juda ham kam. Lekin Ispaniyaga o'tadigan bo'lsak, men asosan o'sha Atletico Madrid, Real Madrid, Barselonani chiqaraman. Lekin eng ko'p videolar o'sha quyi o'rinda ketayotgan jamoalar va ikkinchi divizyondagi, segundadagi jamoalar haqida chiqadi muxlislari. Endi bizni muxlislar ularni unchalik ko'p tanimaydi, u futbolchilarni uncha qiziqmas. To'g'ri, unchalik media jihatdan unchalik mashhur emas. Shu sababli asosiy e'tibor, asosiy aksent o'sha o'zimiz biz tanigan klublar, biz tanigan futbolchilar. Futbol, O'zbekiston futbol o'sha jurnalistikasi, ya'ni futbolni yoritadigan auditoriyaga yangilik olib kirdim deb o'ylaysizmi shu taraflar? Ichki chempionat misolida aytyapsizmi? Yo'q. O'zingiz uslubingiz bilan. Endi qarang, agar xuddi shunaqa loyiha bo'lganda, siz muxlis sifatida tomosha qilarmidingiz deb savol bersangiz, men ha deb javob berardim. Endi yangilik deb bilmadim, yangilikmi yo'qmi, lekin muxlislarga yoqyapti o'sha. Misol, siz o'zingizdan avval ko'rganmisiz bizda shunaqa loyiha qilingan? Yo'q. Demak, yangilik bu. Ko'rmagandim. Yana bitta narsa aytish esimdan chiqdi. Boshida til tanlashda muammo bo'lgan. Videolarni qaysi tilga tarjima qilaman? O'zimizdan auditoriya asosan o'zbek tilida. Agar sal o'sha MDH davlatlari bo'ladigan bo'lsa, rus tilida shunaqa dilemma bo'lgan va bitta videoni ikkita tilga tarjima qilganman. U videolar hali ham bor. El Clasico, o'sha Ramos bilan Messining urushib ketgani, birinchi video o'sha bo'lgan. Rus tilida ham, o'zbek tilida ham qo'yganman. Albatta, tabiiyki, o'zbek tilida ko'p reaksiyalar, ko'p ko'rishlar bo'lgan. Shu sababli bu loyihada faqat o'zbek tilida davom ettiryapmiz. Men hozir shunga fikrimni aytib o'tmoqchiman. Sababi bizda bunaqa narsa avval bo'lmaganda, birinchi bo'lgani uchun reaksiya ko'p bo'lgan, o'sha layklar soni, kommentlar. Agar ruslarda misol qidirib topsa bo'ladi-da bunga o'xshash narsa. Bizda bo'lmagani uchun bu yangilik bo'lgan auditoriyaga va ko'proq yoqqan. Keyin o'sha siz ko'rmay qolgan kadrlar, futbolchilarning suhbati, bilasiz, Ispaniyada gigant kompaniya bor, Movistar degan nomi, bu mobil operator hisoblanadi, lekin o'zining televideniyasi bor, o'sha El Día Después.
Endi bu yerda hozir mualliflik huquqi haqida men ularga xat yozdim, bir-ikki marta javob oldim. Hozir shu haqida so'ramoqchi edim keyingiz. O'zi kanalda u videoni Instagramga joylamay qo'ydim. U videolarni chunki ularning ofitsial o'sha rasmiy javobini kutyapman. Agar shu kunlarda javob bermaydigan bo'lsa, Ispaniyaga borish niyat bor, o'sha Madridda ularning ofisida ko'rishib, hammasini gaplashib, O'zbekistonda xuddi o'sha videolarni rasmiy o'zbek tilida so'kinishlarsiz, bilasiz, so'kingan ispanlar so'kinadi, lekin men o'sha senzura ovozini qo'yishga majburman, chunki etikaga to'g'ri kelmaydi baribir. Xullas, o'sha videolarni rasmiy o'zbek tilida tarjima qilib, auditoriyaga iloji boricha har kun bitta video taqdim qilish niyati bor. Lekin hozircha kutyapmiz javoblarni. Sababi hozir oxirgi paytda o'sha o'zim ham sezdim, avvallari ularni videolarini qo'yib, o'zingiz ovozlashtirib qo'yardiz, lekin so'nggi paytlarda o'zingiz ko'rinib, asosan u videolardan kamroq foydalanyapsiz. Shu mualliflik huquqi bilan bog'liqmi bu deb so'ramoqchi edim. Endi ular tomonidan hech qanaqa ban yoki bir report kelmagan Instagramda yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarda, shunchaki ogohlantirib ularni, lekin ularning bunga haqqi bor. Va bu videolar ijtimoiy tarmoqlarda bilasiz juda ham Bamos Farruxdan tashqari boshqa kanallarda ham aylanayotganligi sababli ular aytgan ruxsat so'ramaganlarni o'chiramiz deb. Lekin ruxsat qanaqa bo'ladi? Yozma bo'ladi, shunchaki emailda bemalol tarjima qilaver o'zbek tilida, biz xursandmiz emas. Ular yozib o'sha muhrlar bilan ertaga nimadir bo'ladigan bo'lsa ko'rsatadigan hujjat bo'ladi. O'shani kutyapman. Agar o'sha hujjat chiqadigan bo'lsa, u videolar ko'proq chiqishni boshlaydi, chunki baribir nega ruxsat kerak? Chunki o'yin paytida Movistar o'sha jamoasi La Ligaga pul to'lab mana shu kontentni qiladi. Tasavvur qiling, bu shartnomaning narxi balki 2 million evrodir bir mavsum uchun. Biz bilmaymiz, biz u narsani tekinga olib, ularning orqasidan o'sha mashhurlikka erishish qaysidir ma'noda bu ham noto'g'ri. Agar hammasi o'sha hujjat tomonlama yaxshi bo'ladigan bo'lsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Va o'zimni ko'proq olib chiqishim to'g'risi qiziqib qoldim. Bu narsaga o'zim kamera bilan ishlash, qaysidir ma'lumotlarni yetkazish. Endi har doim bir xil kontent bersangiz ham menimcha charchasa kerak. Tasavvur qiling, bitta sahifaga kirsangiz 100 ta video, hammasi El Clasico, 100 ta video hammasida futbolchilar o'zaro so'kingan, gaplashgan. Futbol shunaqa narsaki, har kuni, har kechqurun qanaqadir xabar chiqadi. Mana misol uchun kecha Kylian Mbappe matbuot anjumanida ishtirok etdi, butun dunyo kuzatdi. Bu o'yin emas, bu qanaqadir final emas, shunchaki Kylian Mbappening oddiy matbuot anjumanida qatnashishi butun dunyo nigohida qani nima derkan, Madridga o'tarmikan, Olimpiya o'yinlariga kelarmikan, shunaqa. U mana shu top xabarlar haqida video chiqarmasangiz, menimcha baribir kontent qilishdan foyda. Menimcha bu haqida video chiqardi hozir. Shunaqa. Nima deb o'ylaysiz? O'zi aytdi-ku, Mbappe bitta odamni ruxsati kerak, shunda Olimpiadada o'ynayman. U Peresni aytdim. To'g'ri, bu haqida men videoda aytmagandim. Bugun Xayrulla akaning kanalida o'qib qoldim, ko'zim tushdi. U bitta odamni degani endi 90% hamma Florentino Peres deb o'ylayapti. Lekin Mbappe shunday futbolchiki, nafaqat maydonda, balki maydon tashqarisida ham har doim e'tiborni o'z ushlashni biladigan va o'zini narxini, menimcha o'z qadrini belgilaydigan va biladigan kam sonli, balki yagona futbolchidir. Chunki o'zining federatsiyasi bilan ham urushib ketgan, imish huquqlari. Florentino Peres o'zi 2 hafta oldin Real Madrid futbolchilariga aytgandi: "Yigitlar, Yevroga muammo yo'q, lekin Olimpiya o'yinlariga uzr." Chunki o'sha paytda AQShda El Clasicolar o'tkazilishi kerak, boshqa Barcelona ham futbolchilarni qo'yib yubormoqchi emas, ayniqsa yosh futbolchilarni, chunki o'sha mavsum oldi tayyorgarlik jarayoniga to'g'ri kelib qolyapti va klublarga kamroq pul to'lanadi. Tasavvur qiling, Kamavinga bormasa, tasavvur qiling, Yamal bormasa, yo bo'lmasam Gavi agar ungacha qaytsa, yo bo'lmasam Mbappe keladigan bo'lsa, Mbappe juda katta pul yo'qotishadi ular. Lekin fransuzlar uchun Fransiyada bo'layotgan Olimpiya o'yinlari menimcha juda ham katta bir tarixiy voqea. Va Kylian Mbappe o'sha Fransiya prezidenti Macron tomonidan o'z delegatsiyasining bayroqdori. Bizda Bahodir Jalolov bo'ladigan bo'lsa, ularda Kylian Mbappe. O'sha butun delegatsiyani olib chiqish kerak, lekin hozircha bu so'roq ostida. Bu Peres, o'sha aytdi. Men shunaqa deb o'ylayapman, Peres. So'nggi videolaringizni ko'p ko'rganimda, masalan, Vinicius bilan bog'liq vaziyatlarni ham tarjima qilib chiqaryapsiz-ku. U bilan bog'liq vaziyat hozir qanaqa? Misol ko'p trendda turgan insonda u o'sha rasizm bilan bog'liq,
ko'p uni stadionlarda haqoratlashyapti. Ispaniyada bu haqida yangiliklar bor. Siz ham bilasiz, mana obunachilar bilan ishlaysiz. Bizdagi futbol obunachilarining intellekti juda ham yuqori. O'zi ko'p narsalarni o'sha men o'zim ham kommentlarda o'qib, ha, rostdan shunaqa ekan deb o'ylab qolaman. Va ispan o'sha muxlislari ham yozadi o'sha videolarga. Ispanlar harakat qilib ko'rdi boshida. Daniel Vishga, Marseloga, Umtiti bir paytlar, yo bo'lmasam boshqa o'sha irqiy jihatdan boshqa guruhga oid futbolchilar deylik, o'sha afrikalik futbolchilar, braziliyalik. Lekin Vinicius ispanlarning mana shu qarmog'iga ilinib qoldi. Ayniqsa Valencia, ayniqsa o'sha Pamplonadagi muxlislar o'sha yaqindagi o'yinda juda ham yomon bir nima deydi, tilaklar tilashdi. Vinicius tushib qoldi va bildiki, Viniciusni biz hozir qo'zg'atadigan bo'lsak, u o'yna olmaydi, asabiylashadi, biz bilan jang qiladi, shu bilan energiyasi ketadi, o'yin nimadir bo'lib, xullas natijaga ta'sir qiladi. Vinicius tushib qoldi. Endi eshitishim bo'yicha Vinicius psixologlar bilan ishlayapti. Avvalambor o'sha Real Madriddagi pesos deydi ispan tilida, o'sha og'ir vaznli futbolchilar uni yoniga olib, ukam bunaqa emas, mandaqa bo'lishi kerak deb tushuntirishlar beryapti ekan. Xoseloning o'zi aytib o'tib ketdi. Endi Viniciusda variant hozir, agar xabaringiz bo'lsa, mana 2 kun oldin Joan Laporta intervyu berdi Mbappe haqida. U keladimi yo'qmi bilmadim, lekin bu muammo yaratadi, chunki bitta pozitsiyada ikkita futbolchi o'yna olmaydi. Madrid kim bilandir xayrlashish kerak, katta nom deb Viniciusga aytib o'tib ketdi, chunki bilasiz, Mbappe bilan Viniciusning pozitsiyasi bir xil. Lekin Vinicius qanday? Bor gap Real Madrid vaqtida kerakli futbolchilar bilan xayrlashishi, lekin hozir o'zining o'sha pik davrida bo'layotgan Vinicius, Neymar yo'g'ida o'sha Braziliyani ham hozir lideri bo'ladi Copa Amerikada. Uni 200 million yevro, 150 million yevroga APLga yo boshqa joyga sotish qanchalik to'g'ri, buni faqat Florentino Perez biladi. Va ertaga Mbappe keladigan bo'lsa, Viniciusning hozirgi psixologik holati qanday bo'ladi? Ular qanday o'zaro o'sha nima deydi, o'zlarini vazifalarini bo'lib olishadi? Bu faqat Ancelottiga murabbiy sifatida, o'sha kim almashtirish xonasining haqiqiy boss sifatida va klub prezidenti Florentino Peresga bog'liq. Ko'ramiz. Kommentlarda ko'p yozishadimi sizni, yo bo'lmasa Barsachi bu, yo bo'lmasa bu Realchi deb. Mana qarang, boya aytib o'tganimdek, o'sha Movistar El Diario Sports'ning qaysidir videosini olaman. U o'yinda yoki Barcelona futbolchisi haqorat qilingan bo'ladi, yoki Real Madrid, yoki Madrid yutqizgan bo'ladi, yoki Barsa. Tarjima qilasiz, qo'yasiz, bizning ishimiz. Xuddi bizdagi mashhur o'sha sharhlovchilar aytgandek, biz natijaga nima deydi, o'sha o'z ta'sirimizni o'tkazadigan eng oxirgi insonlarimiz degandek yozishgan. Okey, bunaqa qo'yibsiz, Madridni yutqizganini qo'yibsiz, Barsachisiz, yoki buning teskarisi, siz Madridistasiz, har doim Barsani yomonlab chiqasiz, yoki Messi Ronaldo o'rtasidagi o'sha yozishadi, savol berishadi, har doim bunga javob beraman. Men har doim o'sha aytganman, Barsa yoki Madrid klubini muxlisi bo'lgandan ko'ra, men o'sha ikki klub o'rtasida bo'lgan o'sha El Clasico'ni muxlisiman. Chunki bizning davrimiz, maktab davrida ayniqsa, har doim Messi Ronaldo, Barsa Madrid. Maktabni tugatdik, kollej, bizning davrimizda kollej bo'lardi. Kollejda xuddi shu, universitet undan ham battar. Har kuni ertalab dars paytida Messi Ronaldo kim nechta gol urdi va o'sha o'yindagi natijalar, hozir ham shu narsa davom etyapti. Shuning uchun o'sha ikki klubga, ikki futbolchiga shunchaki o'sha minnatdorchilik bildirgan holda men har doim o'sha ularning davri va El Clasico'ni tanlaganman, tanlayman ham. Hozir ham ishim ham mana shu klublar, mana shu ikki futbolchilar va ular atrofida yig'ilayotgan o'z yangi yulduzlar atrofida bo'lmoqda. Hozir ispan tilini yaxshi bilasiz, auditoriyangizda ham ispaniyalik kuzatuvchilar ham bor. Hozir bir taklif bor, agar balki o'zingiz ham o'ylab yurgandirsiz buni. Misol, o'zimizda chiqayotgan yangi yosh futbolchilarni ularga taklif qilib, misol ular haqida o'sha videolar tayyorlab, o'sha ispaniyalik hamkasblaringizga yo bo'lmasa o'sha skautlarga taklif qilish varianti yo'q? Chunki ular baribir bizni chempionatni kuzatadimi yo'qmi bilmayman. Menimcha kuzatmasa kerak. Bu juda ham aktual taklif, lekin bizda O'zbekistonda o'zlari ko'rinish bermasa-da, unchalik nomlari chiqmasa-da, professional bir necha yillik agentlar bor. Va ular, u agentlarning tanish agentlari allaqachon ispanlar bilan, italyanlar bilan,
ko'ryapsiz, futbolchilarimiz Italiyada o'ynashmoqda, boshqa chempionatlarda. Aloqalar juda ham yaxshi. Kontent orqali futbolchini reklama qilish. Yo, media orqali-da, misol. Media orqali, to'g'ri. Bu uchun bizda alohida o'zi Nodir aka bizda bor, hozir adashmasam o'sha Ufada ham futbol sohasini raqamlashtirish va yana futzal sohasini ham yoritmoqda. Bizda mehmon bo'lgan Nodir aka. Ha, o'sha Nodir aka, ular ko'proq o'sha ishga, ular profi, ular professional. Biz agar kontent orqali biz ularga, ispanlarga yetkazadigan yoki Yevropa o'sha futbol ichidagi odamlarga yetkazadigan narsamiz bu milliy terma jamoadagi futbolchilarimizning o'yini. 100% aytishim mumkin, har qanday futbolchi, yoshlar, o'smirlar yoki O'zbekiston milliy terma jamoasida ko'rsatgan o'yini o'shaning o'zi ularga garant beradi, garant bo'lib beradi. Ya'ni ular o'sha qaysidir ligada kerak bo'lsa, aytaylik o'sha Jironada kerak bo'lsa, Almeriyada kerak bo'lsa, West Hamda o'ynash uchun ajoyib bir hujjat bo'ladi. Ayniqsa mana Brentford B da o'ynayotgan futbolchimiz bor. Ular ham hammasi o'sha milliy terma jamoalarda. Shuning uchun bizdagi yosh futbolchilar, akademiya futbolchilari ham har doim o'smirlar, yoshlar va milliy terma jamoaga intiladi. Klubda siz zo'r futbolchi o'ynab bo'lishingiz mumkin, zo'r o'ynashingiz mumkin, lekin milliy terma jamoada o'zingizning joyingiz bo'lmasa, transfer masalasi haqida gapirish qiyin. Hozirda Ispaniyani o'sha yoshlar jamoalarida, misol Rayo Vallecanoda ikkita o'zbekistonlik futbolchi harakat qilyapti. Ular bilan aloqalar bor. Islom hozir o'sha Nasafda o'ynardi. Kenjaboyev va o'sha bir paytlar Oqtepa yoshlarida, keyin Do'stlikda o'ynagan Hasan. Endi qaysi ma'noda aloqa bor? O'zbekistonda bo'lganda ularni tanirdim, hozir Ispaniyada ular harakat qilishyapti o'zini ko'rsatishga, o'sha ispan futbolini, ispan tilini yanada yaqindan ko'ryapti. Ispaniyada bilasiz, bu narsalar juda ham biz uchun O'zbekistonda bo'lib bu narsa juda ham bir katta narsa deb ko'rish mumkin. Ularda oddiy holat, o'qiysiz, abetdan keyin o'sha mashg'ulotlarga borasiz, til o'rganasiz, shunday qilib o'zingizni ko'rsatasiz va har doim o'sha ko'rikda bo'lib Rayo Vallecano C jamoasida ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganimda o'sha Islom Kenjaboyevda suratlarini ko'rdim. Qaysi ma'nodaki o'sha asosiy tarkibda ko'p o'yinlarda ishtirok etgan va eshitishim bo'yicha, so'raganim bo'yicha ispanlarga bu futbolchi yoqyapti va o'ylaymanki, agar Islom, Hasan orqali o'zlarini ko'rsatadigan bo'lsa, balki boshqa futbolchilar uchun ham yo'llar ochilib ketishi mumkin. Sport, ya'ni shu blogida, ya'ni futbolni yoritadigan va sportni yoritadigan ko'p blogerlar reklama olishi juda qiyin. Misol, boshqa mavzuni yoritadigan blogerlarga nisbatan hozir sizda reklamalar bor? Reklama masalasiga keladigan bo'lsak, o'zi Bamos Farux loyihasini ochganimda boshida hamma narsani qog'ozga yozganman, o'zi nima qilish kerak, maqsadlar, vazifalar va reklama menda har doim oxirgi o'rinda bo'lgan, chunki buni pul ishlash uchun ochmaganman. Bu menga ko'proq shaxsiy brend. Ya'ni reklama qilish juda ham oson. O'zim ham reklama qilganman Instagramda, Telegramda. Hattoki har kun yozishadi, reklama qilaylik, bu narsalarni va ko'p 70% menga kelayotgan o'sha takliflar nafaqat kanalning birinchi o'rinda o'zimning o'sha dunyoqarashimga, ba'zi bir prinsiplarimga to'g'ri kelmaydi bu narsalarni reklama qilish va o'sha ikkinchidan aytib o'tganimdek, kanal pul ishlash uchun ochilmagan. Agar pul olib keladigan bo'lsa, balki yillar davomida bu narsaga erishsa bo'lar, lekin asosiy o'sha daromad manbai sifatida hech qachon qaramaganman va qaramayman ham. Bu o'zimning birinchidan aytib o'tganimdek o'sha shaxsiy blog, brend va albatta o'zim yaxshi ko'rgan hobbi. Kanalingizning asosiy 3-ta vazifasi bu brend. Ya'ni yozib qo'ygan o'sha listdagi qanaqa? Shunchaki blog deyilgan, ya'ni shaxsiy brend. Odamlar qarang, menimcha Muhammad Alini tanisangiz kerak, bir paytlar Football TV, UzReport, hozir Setanta Sport ishlayapti. Ko'p maslahatlashganman, boshida ko'p maslahatlarni u ham bergan. Tushunishim bo'yicha 2 xil blog bo'ladi. Muhammad Ali menga tushuntirgani bo'yicha egasi kimligini bilmaydigan blog, hech qachon ko'rmaysiz, faqat yangiliklar. Ovozini bilasiz. Ovozni ham kam qo'yishadi. Ular Telegram yuritishadi, juda ham katta auditoriya.
va Instagram yuritishadi, sizning videongizni qo'yadi, boshqalarning Xayrul aka, Davron akalarning videolarini qo'yadi. Shu orqali hobbi ularda va sekin-sekinlik bilan va shaxsiy brendga yo'naltirilgan. Aytaylik, hozirda endi men unga taqlid qilaman demoqchi emasman, lekin men uchun ko'rib O'zbekistonda aytadigan bo'lsak, vau, top deydigan Xayrul aka Hamidov, Davron Fayziyev, chet eldan oladigan bo'lsak, aynan futbol va negativsiz kontent qilish bo'yicha mana O'zbekistonda mana shu ikki kishini aytib o'tdim va chet elda Fabritsio Romano. Juda ham kam negativ yo'q unda, hech kimni haqorat qilmaydi, nima bor xuddi shunday yetkazib berdi. Va bu qaysidir ma'noda hobbi, keyinchalik uning Romano misolida daromad manbayiga aylanib bo'lgan va har xil klublar aloqaga chiqishadi. Bu uchun ancha yillar harakat bo'ldi. Xayrul aka, Davron akani o'zingiz yaxshi taniysiz. 20 yillik o'sha mehnat evaziga hozirda mana O'zbekistonda mana shunday auditoriyaga erishib keldi. Hozir Romanoni eslatganingizga bitta savol bor edi. Misol, yaqindagina xabar chiqdi. Bu Romanoga nisbatan ish ham ochilishi mumkin. Ya'ni u futbolchilarni o'sha transfer xabarini chiqarib berish uchun, ular haqida gapirish uchun qanchadir miqdorda pul olar ekan degandek. Xuddi shu haqida hozir o'zi aytgandim sizga, o'sha hobbi daromad manbayiga aylanib bo'lgan futbolchilarning o'zi aloqaga chiqishadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, Ispaniyada Barselona endi hozir unchalik masu, avvallari qaysidir futbolchini Luis Suaresni olmoqchi bo'lsa yoki Kautinyoni yoki Viniciusni yoki Modrichni olayotgan paytlari albatta Barselona ham chiqib kelardi yoki Madrid. Madrid ham qiziqish bildirdi, olmoqchi. Bu avtomatik tarzda futbolchining talablarini, ekonomik o'sha iqtisodiy moliyaviy talablarni oshirib yuboradi. Romanoda ham xuddi shunday. Aytaylik, qaysidir futbolchiga qiziqish bo'ladigan bo'lsa, bu haqida Romano yozsa, bilasiz, Romanoni juda ham hurmat qilishadi, hamma ishonishadi. Yozganda oddiy narsa, qani buni narsa yozmaydi. Xuddi shunaqa, o'sha yozgan narsasidagi futbolchining o'zini chiqishi bu juda katta. Birinchidan, u futbolchiga ba'zi bir kompaniyalar qiziqishni boshlaydi, o'sha marketing jihatdan, reklama jihatidan va Romano buni biladi va qaysidir klub unga qiziqayotgan bo'lsa, aytaylik, Leipzig qaysidir klub qaysidir futbolchini olmoqchi bo'lsa, bu yerda Dortmund tomonidan qiziqish bo'ladigan bo'lsa, albatta Leipzig shoshadi, tezroq hal qiladi. Futbolchi tezroq shartnomasini imzolab, tezroq o'sha yaxshiroq oylikka o'tishga qiziqadigan futbolchi. Shu Romanoga keladigan bo'lsak, hozir Mbappe haqida ham ko'p yozyapti va 100% ishonchli yozayotgan, ya'ni men ishonyapman u Madridga keladi degan yagona jurnalist, insider faqat Fabritsio Romano bo'lib turibdi. Keyin yana Mbappe haqida yana bir narsani aytmoqchiman. Yillik brutto, ya'ni o'sha soliqlarni qo'shib hisoblaganda 72 million yevro oyligi, yillik oyligi, ya'ni maoshi bir oyda 6 million yevro, bir kunda 197 ming yevro va bir soatda 8 ming yevro ishlab topadigan futbolchi aytib o'tdi, hozir o'sha Madridda 25-35 million atrofida oladi. Endi bu Mbappe qanchalik buni qabul qiladi va o'sha boyagi 72 million yevro PSG'dagi bu bonuslarsiz oyligi Mbappeni agar Madridga o'tadigan bo'lsa, rostdan ham puldan, juda katta puldan voz kechib kelayotgan bo'ladi. Ancha qiynalib qolar ekanda Mbappe. Endi menimcha Mbappe ishlagan pulni ishlab bo'ldi. Endi menimcha o'zi ham zerikdi yo shu pul ishlashdan. Endi sal karyerani ham davom ettirish kerak. Endi Fransiya chempionatida o'zi ham bildi hamma narsa qiyin bo'lganligi. Balki Ispaniyada, balki APLda o'ynab yurganda, balkim shaxsiy sovrin yutgan bo'lar. To'g'ri. O'sha hattoki Qatardagi jahon chempionatida ham sal boshqacha o'ynagan bo'larmidi, chunki bir o'zi harakat qildi. Endi Qatarda umuman boshqa mavzu, u haqida soatlab gaplashsak bo'ladi. Agar Mbappe keladigan bo'lsa, menimcha La Liga juda ham kuchayib ketadi har tomonlama va APL bilan, endi baribir APL bilan farq seziladi La Ligada, bilasiz o'zingiz ham. La Liga media jihatdan yaxshiroq bo'lishi mumkin, lekin futbol, o'sha drive, tezlik barba APL. Hozir aytib o'tdingiz, La Liga APLdan kuchayib ketadi. Xo'p, Mbappe Realga kelsa, Barsadan ancha kuchayib ketmaydimi? Endi La Ligada bitta yaxshi tomoni bor, translyatsiya huquqi orqali keladigan nima deydi, o'sha moliyaviy tushum, foyda klublarga nisbatan teng bo'lib beriladi. Birinchi o'rinda Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid,
Shu sababli o'tgan yili Valensiya tushib ketish mumkinligida sal xavotir bo'ldi La Ligada, chunki qaysidir miqdor pulni Valensiya ham olib kelib beradi. Endi APLda beriladigan translyatsiya huquqi orqali keladigan foyda bu shunchaki dahshat. La Liga yaqinlasha olmaydi ham klublar ishlaydigan. Shu sababli Florentino Perez va Joan Laporta va yana bir shaxsiy kompaniya prezidenti birgalikda Superligani tashkil qilmoqchi bo'ldi. U yerda o'sha APLdan 2 barobar ko'proq pullar taklif qilingani uchun. Baribir agar Mbappe keladigan bo'lsa, o'sha top 3likda ketayotgan klublarning olayotgan foydasi o'zgarmaydi. Unaqa katta farq bo'lmaydi. Deyarli bir xil foyda. Mbappe'ni Realga kelishi Barsaga ham demak pul ishlab berar ekan. Albatta, u nafaqat Barsani avtomatik kuchayishga olib keladi, chunki asosiy raqibingiz kuchayotganda siz ham kuchayishingiz kerak. Faqat La Masia bilan ish bitmaydi, yulduzlar kerak. O'sha Lewandowski atrofidagi, balki o'sha Gundoganga o'xshagan yulduzlar kerak bo'ladi. Thierry Henry Mbappe'ning transferi haqida aytdi. 6-7 yilga kamida Real Madrid o'sha Yevropada dahshatli gegemonga aylanadi, lekin buning minus tarafi ham bor. Mbappe shunaqa shaxski, o'sha bilasiz, har xil gaplar chiqqanda Messi PSG'ga kelganda, Neymar PSG'ga kelganda unchalik sig'dirishmadi, shu orqali ketdi degan gap so'zlar bo'ldi. Balkim bu narsa rostdan ham haqiqatdir, lekin Mbappe hozir bilasiz Bellingham o'sha Real Madrid oila a'zosiga aylanib bo'ldi, o'sha bir necha yillardan beri o'ynayotgandek. Mbappe ham xuddi shunday statusga chiqa olarmikan? Shunchalik ochila olarmikan boshqa futbolchilarga? Mana shu asosiy muammo. Chunki Mbappe'ning darajasi baribir tan olaylik juda ham kuchli futbolchi. Hozirki masalan Realda kelsa, darajasi eng balandi bo'lib qolishi ham mumkin. Chunki bu yerda boshqa futbolchilar ham u darajani berib qo'ymo. Ayniqsa o'sha har doim bilsangiz braziliyalik futbolchilar o'sha intiladi birinchi raqamli bo'lishga va bu yerda boshqa futbolchi bo'lsa qanaqadir o'sha konflikt kelib chiqishi mumkin. PSG'da Neymar bo'lgan bo'lsa, bu yerda endi Vinicius kutib turar ekan-da. Ha, peshonasiga braziliyaliklar yozilgan. Yana o'zimizni futbolga biroz qaytamiz. Bizning futbolchilarni media bilan yaxshi ishlamasligiga fikringiz qanaqa? Qaysi ma'noda yaxshi ishlamaslik? Unchalik intervyu berishga xohishi yo'qligidami yoki ko'p gaplarni aytib aytmaslikdanmi? Shunaqa misol, uncha ko'rinishni xohlashmaydi mediada. Endi bilmadim, bu qanchalik to'g'risini aytaylik, mana biz akademiyada ham video qilganimizda futbolchilarimiz gapirgisi kelmaydi. Yosh bolalar uyalishadi. Bilasiz, agar yosh bolani yoshligida o'sha nima deydi, o'sha media kamera bilan ishlash, shu narsalarga o'rgatmasangiz, ertaga ham qiynalish mumkin. Hattoki ming zo'r jurnalistman, zo'r videoblogerman deydigan bo'lsa, mana siz juda ham ko'p intervyularni olgansiz. Birinchi marta intervyuga chiqqaningizni eslasangiz, menimcha sezasiz. Futbolchilar o'shaning uchun mana Messi kam gapiradi. Nima uchun 2008 yil Messi O'zbekistonga, 2009 yil Cristiano O'zbekistonga kelganda birga yurgan jurnalistlar bilan gaplashganimda ularni solishtirishgan. Messi juda ham yopiq, kam gap, Cristiano esa hammaga kulib, ochiq auditoriya bilan hazil qilib, gaplashib, xullas shunaqa. Yoshligidan shunaqa muhitda o'sib kelgan futbolchilar har doim men tasavvur qildim, hozir savol berganingizda ba'zi bir futbolchilarni, o'zimizdagi futbolchilarni intervyularini esladim. Ular ko'proq maydonda gapirishni xohlashadi, maydondan tashqarida o'sha oddiy qisqacha ha, yaxshi, yomon va hokazo. Bu narsani to'g'rilasa bo'ladi, futbolchiga bog'liq ishlasa bo'ladi menimcha. Media bilan ishlash ularga foyda bo'ladi. Albatta, balki O'zbekistonda ham terma jamoalarimizda, balki Superliga jamoalarida ham o'sha ispanlarnidagi o'sha kichik kameralar, o'sha Chempionat Asia yoki Sports UZda biz har doim ko'ramiz shunaqa vaziyatlarni, o'sha biz ko'rmay qolgan vaziyatlarni chiqarishini, shunaqalarni menimcha ko'paytirsa yomon bo'lmasdi. Intriga oshadi-da. Intriga oshadi, futbolchilar yanada qiziqadi o'sha videolarni ko'rishga. Va faqat futbolchilar emas, misol mana yaqinda Andijon bilan Bunyodkor o'yinida bo'lgan voqeada, misol to'g'ri hazillashgan. Hazillashgan va bu to'g'ri. Butun aniqada dunyo nimasida muhokama qilindi-da futbolga ixtisoslashtirilgan saytlarda. Bu negativ bo'lishi mumkin, lekin bu O'zbekiston Superligasida bo'ldi deb bir reklama ham bo'ldi. Reklama ham bo'ldi, o'sha aytadi-yu, qora bo'lsa ham u PR deb. O'sha PR bo'ldi, ko'pchilik balkim o'yinlarni ko'rishni boshlar, balkim. Bundan avval o'sha Neftchi bilan turganmi deganda, shu o'yinda bo'lgandi.
Bu ikkinchi marta shunaqa keng muhokamaga sabab bo'ldi. To'g'ri, to'g'ri. O'zi shunaqa kontent qilib, o'zi O'zbekistonda bilamiz, hamma baribir harakat qilishadi. Nimaga bu chempionat yo'q, bu chempionat yo'q. Yevropaga borsangiz, bir nimani ko'rmoqchi bo'lsangiz, pul to'lab ko'rish bu normal holat. Oyiga aytaylik 100 ming so'm, 7 euro deylik. 100 ming so'm to'laysiz, Chempionlar ligasi, yo'bamasam La Liga, qaysidir o'zingiz tanlab ko'rasiz. Va mana shunday kontent qilinadigan bo'lsa, O'zbekistondagi televideniyalar ham menimcha yaxshigina foyda qilsa bo'ladi bu narsalardan. Faqat o'sha ishlash kerak. Har doim operator bilasiz 90 daqiqa videoga olib, bor yo'g'i 2 daqiqalik kontent ham qilish mumkin bu vaziyatlarga bog'liq endi. Vamos Farruxning asosiy maqsadi nima? Vamos Farruxning asosiy maqsadi o'sha O'zbekistondagi futbol muxlislarini ispan futboliga yaqinlashtirish va u yerda bo'layotgan holatlarni, u yerda bo'layotgan kadrlarni ularga o'zbek tilida yetkazib berish. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tib ketmoqchi edim. Juda ham ko'pchilik so'raydi. Qayerdan bildingiz shunday deganidan deb. Bu videolar ispan tilida ovoz berib bo'lingan bo'ladi. Shu sababli men oxirgi paytlarda o'sha nima silkasini berib ketyapman. Ular ham o'zlari ko'rishi mumkin va tarjima qilinayotgan so'zlar qog'ozga o'riladim, albatta o'riladi. Ba'zi bir so'zlarni o'zbek tiliga shunchaki ochiqdan ochiqchasiga tarjima qilishni iloji yo'q. Iloji bor, lekin nima deydi? Imkoni yo'q. Chunki ba'zi bir so'zlar bor. Va yana bir o'sha maqsadga keladigan bo'lsak, ispan futboli orqali o'sha shaxsiy brendni rivojlantirish va o'zim to'g'ri, o'zim shunchaki ko'rsam 5 minut vaqt ketadi o'sha videoga, lekin ko'rib analiz qilib, tarjima qilib, ovoz berib, montaj qilib, to o'sha tayyor video obunachilarga yetib borguncha 2 soat, 3 soat vaqt ketadi. O'zimga ham qiziq shu sababli shu hozirda kontent yurmoqda. Hammasini o'z qilasiz, tarjimasini ham, syomkasini ham, montajini ham. Hammasi o'zim. Hammasi o'zim. Juda ham ko'pchilik yozadi. Aynan o'sha yozayotganlarga rahmat aytmoqchi edim. Grafik dizaynerlar yozadi, montaj operatorlar yozadi, lekin syomka ikkita joyda bo'ladi. Birinchisi o'zim yashaydigan uyimda, ikkinchisi o'sha Bekoboddagi ishxonamizdagi ofisda bo'ladi va hammasi o'sha bitta joyda, hammasi nima deydi, o'sha protsess bir joyda men tomonidan, ya'ni o'zim ovoz beraman, montaj qilaman va hokazo va ijtimoiy tarmoqlarga joylayman. Boshida qiyin tuyulishi mumkin, lekin unaqa emas. Menimcha o'zingiz yoqtirgan ish qilsangiz, menimcha qiyin emas. Keling, endi hozir suhbatimiz oxirida ispan futbolida o'z kuzatgan futbolchilardan iborat ramziy terma jamoani tuzamiz. Necha yillik bo'lishi kerak? Mana shu eng degan so'zni yoqtirmayman. Eng zo'ri, eng buyuk. Siz ko'rgan. Men ko'rgan. Ya'ni misol La Ligadan. Ha, La Ligadan avval o'ynaganlar bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa mana endi Mbappe kelib o'ynash mumkin. Unaqa emas-da, siz ko'rgan La Ligadagi eng kuchli futbolchilardan iborat. Hamma darvozabonlardan boshlasa, biz hujumdan boshlaymiz. Hujumda Ronaldo, Nazario, El Fenomeno, chap qanotda Cristiano Ronaldo, o'ng qanotda Messi, yarim himoya Ronaldinho, Zidane. Xo'p, hozir shunchaki o'ylayapman, apportnik qo'yamizmi yo bo'lmasa himoya chizig'ini ko'paytiramizmi deb. Mayli, himoyaga o'tadigan bo'lsak, Roberto Carlos, Sergio Ramos, Carles Puyol, Dani Alves, darvozabon, darvozabonga keladigan bo'lsak, mana shu har doim masala bo'lib kelgan, chunki futbolchilarni titul yutganiga qarab qo'yish yoki o'zini o'yin paytida xarakteri yoqadi-ku, har doim menda muammo bo'lgan. Iker Casillasni qo'yamiz va hozir o'sha apornikni joyi apornik, ya'ni o'sha himoyaviy yarim himoyachining joyi qoldi. Boshqa jamoalardan nima olaylik, xafa bo'lishmas. Boshqa jamoalardan oladigan bo'lsak, endi hozir xayolga ko'proq APL Italiya kelyapti. Shu sababli hozir faqat nima deydi o'sha bor e'tiborni La Ligaga qaratyapmiz. Xo'p. Kimni maslahat berasiz? Uchta variant ayting, bittasini tanlayman. Apornik haqida gap ketsa, misol Busquets bo'lishi mumkin. Busquets. Yana kim bo'lishi mumkin? O'sha Real avjiga chiqqan paytda o'sha 3 ta yarim himoyachi bitta Casemiro bo'lishi mumkin.
yo bo'lmasa Atletikodan Saullar yaxshi o'ynagan vaqtida. Endi hozir bu 3 kishidan 3 ta variantdan bittasini oladigan bo'lsak, albatta Busquets. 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 Menimcha murabbiyni so'ramasam ham bo'ladi, aniq bo'lsa kerak. Endi murabbiy masalasi bu ham sal qiyinroq. Murabbiy masalasi. Nimasiga qarab tanlaysiz murabbiy? Endi siz hozir Pep Mourinho demoqchimisiz, Zidane, Pep Mourinho bu yerda bo'lsa, menimcha Pep desangiz kerak deb bo'ladi. Endi qarang, hozir o'sha paytda 4 yil davomida taklif qilingan futbol, taktika va yangilik olib kelish bo'yicha albatta Pep. O'sha dot, ya'ni o'sha taklif qilingan o'yinga antidot, ya'ni anti-yo'l taklif qilgan inson bu Mourinho. Keling, mana shu Pep Mour olaylik birgalikda. Qaysi biri bosh murabbiy, qaysi biri yordamchi o'zlari hal qilishadi. Shu ikkitasi. Ikkalasi kelishib oladi. Zidan, Luis Enrique, Carlo Ancelotti, ular fantastik futbolchilar, lekin asosiy o'sha davr nima deydi, doirasidan kelib chiqadigan bo'lsak, ulargacha yetib kelmadik, shu sababli ularni olamiz. Xo'p, so'nggi savolim, futbol siz uchun nima? Futbol bu emotsiya, futbol bu har kungi zaryad, futbol bu ayniqsa blokdan kelib chiqadigan bo'lsak, men va obunachilar o'rtasidagi muloqot, fikr almashinuvi va albatta bo'sh paytingizda, ayniqsa kechki payt top darajadagi jamoalar to'qnash keladigan bo'lsa, eng zo'r o'sha bo'sh vaqtingizni o'tkazish uchun bir nima deydi? Bo'sh vaqtingizda zavq olish uchun ko'riladigan eng zo'r o'sha show, entertainment deylik, o'sha razvlekatelni. Xullas, film yoki futbol bo'lsa, menda har doim futbol. O'zingiz o'ynab turasizmi? Yoshligimizda o'ynaganmiz. Juda ham ko'p o'ynaganmiz. Bu savolni juda ham ko'p berishadi. Mayli, javob beraman. Mahallada har doim futbol o'ynaganmiz yoshligimizda. Ba'zi bir muammolarga ko'ra maydondan PlayStationga o'tganman, chunki o'ng oyog'imda barmog'imda muammo borligi sababli to'pni tepa olmay qolganman. Shu sababli hozirda futbol o'ynamayman. Faqat PlayStation. FIFA PES. Hozir mana intervyumimizni yakunlaymiz. Biz ofisda FIFA bor. Chiqib o'ynab ko'ramiz. Natijasini albatta o'sha oxirida qo'shib ketamiz. Rahmat intervyu uchun. Menimcha ajoyib suhbat bo'ldi. Sizni o'sha videolaringizni ko'rganmiz, muxlislaringiz ham ko'rgan. O'zingiz haqingizda ko'proq ma'lumotga ega bo'lmagandi, biz buni ochib berishga harakat qildik qo'ldan kelgancha. Taklif uchun rahmat. Sizlarga ham, obunachilaringizga ham. Menimcha bu birinchi marta ko'rishimiz bo'lmaydi, hali boshqa loyihalar doirasida ham. Hammaga rahmat. Rahmat.